Siz aziz solihalarimizni talab va istaklariga binoan bugun Oynur salonni to'liq обзор ni qilib beraman. Salonga kirishingiz bilan sizni chiroyli muomala bilan masterimiz Roziyaxon kutib oladilar. O'z ishining ustasi bo'lgan masterimizni turli xil yo'nalishdagi sertifikatlarini soni boru sanog'i yo'q. Bu shunchaki qog'oz emas, tinimsiz mehnat, izlanish, o'z ustida ishlash va kasbiga bo'lgan muhabbatning isbotidir. Go'zal sochlaringiz uchun foydalanadigan краска lar halol va tabiiy, nozik didli sanamlar uchun Dubayni eng original va ayollarimiz uchun juda ham kerakli bo'lgan mahsulotlarni barchasini aynan mana shu yerdan topishingiz mumkin. Voy, bu yo'q narsani o'zi yo'q. Bu yerda заколка lar, aksessuarlar, bijuteriyalar, kosmetika vositalari, barchasi go'zalligingizni yanada go'zal qilib berish uchun xizmat qiladi. Bu joyimiz endi alohida juda ham katta mavzu. Yozni issiq kunlarda o'zingizni qiynab bozorga borishingizni hech ham keragi yo'q. Manga o'xshab kiyimni sevadiganlar uchun turli xildagi barcha liboslarimiz, sizga yoqadigan oyoq kiyimlar va yosh qizlardan tortib onaxonlarimizgacha, qudajonlarga kerak bo'ladigan ro'mol, dasturxon, ich kiyimlar, xullas, kerak emas narsani topolmaysizda. Bu hali hammasi emas. Depilyatsiya, lazerli epilyatsiya, buzilgan qoshlarni to'g'irlash, revomer texnikasi, yuzlarga chiroyli уход lar va karbon va karboksil уход lari ham aynan shu joyda. Soch kesish, koloristika xizmatlari, botiks, keratin, turli sochga ko'rsatiladigan уход lar, kiprik ekish, laminatsiya xizmatlari, manikyur, pedikyur, xina chizish va shu kabi salon bilan bog'liq bo'ladigan jamiki xizmatlarni barchasidan foydalanib asal bo'lib ketasizlar. Salonga tashrif buyurgan solihalarimizga manfaatli bo'lish niyatida ham go'zal bo'lib ketasiz, ham mana shunday vaucherlarga ega bo'lasiz. Aniq manzilimiz Gorgazning yo'lida, Kapital bankni ro'parasida joylashgan.